Jo'ra. Mansur qani, Mansur kelmadimi? Mansurni ko'rmadimi, lekin точно kelayotgan ana shu bo'lsa kerak, dalbanglab. Ay, dalbanglab kelishini qarang. Bu nima bo'ldi? Nima bo'ldi senga? Assalomu alaykum, oshnalar. Yaxshimi? Nima bo'ldi, Mansur? Mana shu bir toza bir ko't bo'lib qolsam, jo'ra. Ba'zan bir necha kundan beri bellarim og'rib, lanch bo'lib, kallam og'rib yuribdi. Nimaga? Bilmayman, lanch Tanish uzatib. yo'qmi senda? Shuni bir apparat. Haligi tabib bor edi, sho'ga bir bormaymizmi? Yaxshi qilib taylayman. Qayerdan u tabib? O, kapelnikida boraymi oldiga bir? Farqi yo'q. Kiring. Nima edi u? Ey, oshna. Men senga aytdim. Mana ularni 20, 20. Battar mo'yi qilib qoldim. Nima? Chiqib qo'yadi hozir. Nima? Kirsak bo'ladimi? Oyog'im og'riyapti. To'xtang, o'tiringlar shu yerda. Bo'ldi, bo'ldi. Buga aynan men bildim aynan. Buga Marusyaning ko'zi tegan. Marusyani. Ha, Marusya xastalik kirdi kirgan. Tabib buva, Ha. meni shunday davolanki, otday bo'lib ketay. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Endi bo'ldi. Endi Nima shunday ko'rganda, bismillahirrohmanirrohim. Oq ko'zli kisimi, qora ko'zli kisimi, ko'k ko'zli kisimi, semizli kisimi. Chiq, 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 chiq. Oh! Voy, Qayer og'riyotir, qayer? Qo'ldan og'riq chiqib ketdi. Chiqdimi? Chiqdi. Chiqadi, chiqadi, chiqadi. Yana qayer? Hamma tarafda og'riq bor. Qayer? Hamma tomon. Kirni ham kirgan. Oh! Shunday qilib. Oy! Tabib buva, ko'tdan ushlamang. Tabib buva, ko't bo'lib qolmaysan.